Cobalt ishqibozlar uchun bitta 2024 dan ko'rsatamiz. 63 ming kilometr bosib o'tgan, 4 ta yumshoq balon qo'yilgan, 4-поколение propanlar bilan. Azizlar, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana kunda yangi videoroliklar qo'yapmiz. Vodiy bo'ylab o'tkazib yubormaysizlar. Endi to'g'ri, imkon qadar haligi sal misa bo'ladiganroq mashina chiqaryapmiz. Yaxshi mashinalar asosan. Arzon mashinalar kam chiqyapti. To'g'risi, narx u darajada tushib ketmagan. Haligi ayrim joylarda ko'rib ishonib kelolmanglar, agar ozroq pulinglar bo'lsa. Narx u darajada tushib ketmagan, azizlar. 2024, 63 ming yurgan, 4 ta yumshoq balon, 4-поколение propan, краска 100% toza, 2024. Nechi pulga qo'yaylik, aka, buni? Aka, 10 800 ga beraman. 10 800 ga berasiz. Bo'lishimi? Umuman kami yo'qmi? Mayli, xayr o'tib beraman, Xo'p, aka. bo'ladi. Sizni Hujjati генеральный bo'ladi. Naqd pulga sotaman deyapsiz. Любой narsasi. Telefon raqamingiz? 77 77 232 232 73 73 93. 93 raqamiga murojaat qilasizlar.